Assalomu alaykum obunachilarimga. Yana bir PUBG qarshingizda bu akkauntimizning kolleksiyasi 58. Bu akkauntimizga 5000 dan ko'proq pul kirib ketgan. Bu akkauntning narxi bu o'zimizdan sotib olingan, sotgan narximizga qo'yamiz. Bu akkauntning narxi 750 000 so'm. Shuning uchun bizning Telegram sahifamizdan sotib olishingiz mumkin. Bu akkauntda juda ham avtomatlar ko'p, mashinalar, sakkizdan ortiq RPlar olingan. Bu akkauntimizda Thompson bor, Ледник bor, arbalet, kuchli оружия lar ko'p. Bu akkauntning leveli 60dan katta va ko'pdan ortiq RPlar olingan. Sog' bo'lasiz, akkauntimizga yoqimli sotib oling, halol.